Bugun ayollar uchun xuddi shu atlasviy materiallardan shunaqa chiroyli xalat tikamiz. Andozasi esa Telegram kanalimda bor. Andozani olish uchun esa lichkamga yozsangiz bo'ladi. Shunaqa qog'ozlar hammasini bir-biriga yopishtirib, xuddi mozaikaga o'xshab yig'ib olamiz. Undan tayyor bo'lgan andozani ham kesib olamiz. Old qism yelka chizig'i, bu esa yeng qismi. Bu chiziq asosiy ip. Alt planka, keyingi detal orqa qism. Bo'yin o'yinda, yelka chiziqlari, orqa bel vitichkasi, asos va orqa planka. Keyingi detal belbog' uchun andoza. Bo'yiga va eniga kerakli uzunlikni tanlab olib bichib olasiz. Keyingi detal yeng uchun manjet. Bunda ham kerakli uzunlikni bichib olamiz. Keyingi detal xalatni etak qismi buklovda bichiladi. O'zimizga kerakli razmerni tanlab bichib olamiz. Bu chiziq asosiy ipda turishi kerak. Har bitta kesib olgan andozani ustida nechta detaldan bichib olishimiz yozilgan bo'ladi. Shunga qarab matoga qo'yib bichib olamiz. Kiyim chiroyli chiqishi uchun andozadagi har bitta chiziqga e'tibor bering. Old va orqa plankalarga, yeng manjetlariga dubli ring yopishtirib olamiz. Tikish jarayoni qiziq bo'lsa, kanalimni kuzatib boring va yaqinlaringizga jo'natib qo'ying.